Telefonda Shorts videoni qanday qilib YouTube'ga yuklash kerak? YouTube dasturi orqalimi, Творческая студия danmi yoki brauzer orqali? Shorts videoga to'g'ri nom qo'yish, preview tanlash, to'g'ri tag va описание kiritish. Bularni barchasini hozir o'rganib olasiz. Qani, ketdik. Xo'sh do'stlar, bizga ikkita dastur kerak bo'ladi. Birinchisi YouTube va ikkinchisi Творческая студия, ya'ni YouTube Studio dasturi. Birinchi bo'lib biz video yuklash uchun YouTube dasturiga kiramiz va pastdan plus tugmasiga bosamiz. Bu yerdan chapdagi to'rtburchakka bosamiz va do'stlar, galereyamizdan kerakli videoni tanlaymiz. Mana men videoni tayyor qilib qo'yganman. Готов ga bosamiz. Bu yerdan strelkaga bosamiz va yana далее ga bosamiz. Chunki bizning videomiz tayyor, hech qanaqa montaj qilish kerak emas. Xo'p do'stlar, men nimaga Shorts videoni telefondan yuklayman? Sababi do'stlar, telefondan Shorts video yuklaganda biz Shortsga обложка qo'ysak bo'ladi. Bu uchun mana bu yerdagi qalamchaga bosamiz va bu yerdan o'zimizga mos bo'lgan kadrni tanlab olamiz. Misol uchun men videoni boshidagi kadrni tanlayman, shuni o'zi yetarli. Va do'stlar, bu yerga biz Shorts uchun nom yozishimiz kerak. Shorts videoga nomni maksimum 3 ta 4 ta so'zdan iborat qilgan yaxshi. Chunki unaqa ham uzun so'z yozishni men maslahat bermayman. Xo'p, bizni videomiz kimni muxlislari ko'p, ya'ni Teo Timurnimi yoki Senatornimi degan video bo'lgani uchun men Teo Timur vs Senator deb yozaman nomiga. Mana yozdim, qanaqadir olovni belgisini ham qo'yib qo'yamiz. Va nomi tayyor. Nomga hech qanaqa hashtag men qo'ymayman do'stlar. Agar xohlasanglar qo'yishinglar mumkin. Lekin tavsiya qilmayman. Va do'stlar, bu yerdan доступ degan joyga kiramiz va bu yerda do'stlar, e'tiborli bo'lish kerak. Agarda siz videongizga, ya'ni Shorts videongizga tag va описание yozadigan bo'lsangiz, buni доступ по ссылка qilib qo'yganingiz yaxshi. Chunki доступ по ссылка qilgandan keyin video ochiq bo'lmaydi va Творческая студия ga o'tib, bunga описание va tag yozishingiz mumkin bo'ladi. Men esa hech qanaqa tag va описание yozmayman, chunki bular bir tiyinga qimmat, ya'ni hech qanaqa foyda olib kelmaydi. Shu uchun men odatda открытый доступ qilib videoni chiqarib yuboraman. Lekin do'stlar, sizlarga o'rgatish uchun men albatta доступ по ссылка ga qo'yaman. Xo'p, orqaga qaytamiz. Местоположение umuman kerak emas. Auditoriyaga kiramiz. Auditoriyadan видео не для детей tanlaymiz va pastdagini нет, видео подходит тем, кому нет 18 лет ni tanlaymiz. Xuddi shunday tarzda turadi do'stlar. Orqaga qaytamiz. Va bu yerdan видео по теме deganni bosib, qanaqadir o'zimizni mana shu videomizga mos bo'lgan videoni tanlashimiz mumkin bo'ladi. Sababi kim ushbu videomizni Shorts bo'limida ko'rsa, pastda esa shu ikkinchi videoni ham tavsiya qilib o'tadi. Bu juda ham yaxshi. Bu yerda masalan do'stlar, istalgan videoni tanlash mumkin, lekin men bu yerdan xo'p, kelinglar, mana shu obunachisi eng ko'p strimerlar videoni tanlaymiz masalan. Va bu yerdan boshqa narsaga teginish keragi yo'q va biz загрузить ga bosamiz. Открыть bosamiz. YouTube bibliotekada mana shu yerda hozir video yuklanadi, bizga xabar beradi. Undan so'ng Творческая студия ga o'tamiz. Mana do'stlar, video yuklandi deyapti. Endi biz bemalol Творческая студия ga kirsak bo'ladi videoni tahrirlash uchun. Mana kirdik, kontent bo'limiga o'tamiz, tepadan Shorts bo'limiga kiramiz. Va bu yerdan do'stlar, mana birinchidagi video hozir yuklagan videomiz. Hozir проверка ketayotgan ekan, lekin zarari yo'q, biz bemalol tag, описание bu yerga yozsak bo'ladi. Xo'p, bu uchun tepadagi qalamchaga bosamiz. Va mana bu yerdan добавить описание ga kiramiz va bu yerga nimadirlar yozishimiz mumkin. Odatda men описание yozmayman yoki tayyor yozilgan bo'ladi. Misol uchun bu yerga ham nimadir yozsak bo'ladi. Mana xullas shunaqa deb yozdim va orqaga qaytamiz. Va bu yerdan do'stlar, biz tag ham yozsak bo'ladi. Buning uchun biz другие параметры degan joy bor. Shu yerga kiramiz va bu yerda mana birinchisiga bosib добавить tag qilamiz. Agarda siz kompyuterdan Shorts video yuklasangiz, vidIQda tayyor sizga har xil taglarni tavsiya qilishi mumkin, lekin telefondan buni iloji bo'lmagani uchun o'zimiz qo'lda yozishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun Teo Timur. Xullas, mana shunaqangi qilib yozdim, do'stlar. O'zi tag yozish kerak emas. Ja ko'p tag yozishni ham tavsiya qilmayman. Undan so'ng, do'stlar, kategoriyaga biz teginishimiz kerak emas, chunki bu ham umuman ta'siri yo'q videoga. Va orqaga qaytamiz. Playlist qo'shishni ham bizga keragi yo'q, sababi YouTube'ni o'zi bizga alohida qilib Shorts bo'limini yaratib qo'ygan. Shuning uchun playlist kerak emas. Undan so'ng esa, do'stlar, biz доступ ni открытый доступ ga qo'yamiz va orqaga qaytib, сохранить tugmasiga bosamiz. Va tayyor bizni videomiz YouTube'da. Mana, do'stlar, kanalimizga kirib, videoni tekshirishimiz mumkin. Hali 0 просмотр. Kirib ko'ramiz. Va mana tayyor. Videomiz shulardan iborat edi, do'stlar. Agarda videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va kommentariyada keyingi video nima haqida chiqishini yozib qoldiring. Va agarda savollaringiz bo'lsa ham, bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.